Assalamu alaikum dostlar. Selamünaleyküm. Her doğum günü güzel tertip kanalı. Dostlar, videomuzun preview'sinden korkturup üç bir malumat doğru mu kendi videoya kırgan abonecilerimiz, yok ki dostlarımız. Hop, üç bir malumat doğru. Hakikaten hem defter salon, Gentran X3, şu özümüzde dişlep çıkarılgan haftan villanım. Kredi esası da bir vattı. Başlangıç faizi yok, yani 0 faiz. Ve 5 yılge kurtturgan ile de Gentra 100 dolardan da biraz boyamız. Lekin 100 dolardan ama aylanmaydı. Aslında soplap çıksak. Hop, kredi müddetini hem o ile tellaşıyla mümkün. Yani 6 aydan 7 yıl geçe. Hop, şu joyda bitti salanı asabiyle getirdiğin yap etmek için. Hop, bu hafta salon bize değmez. Rusya'da kurtturgan ile de hemen rubelde yazılgan. Bu hafta salon Mass Motors hafta salonu, yani Moskva'daki hafta salon. Hop, gelip diğerlere bu salonun malumatlarını kurup çıkamızı. Yakında Telegram arkalı video tarifal geniydi. Aynen maşa hafta salonu hakkıda. Bana uzun abi şu an Mass'tan kırıp gördüm. Lekin hakikatte doğru malumat iken gelip birinci Gentra'dan başlayımıza. Hop, bana demek kırdık. Gentra'ya. Hoş demek. Bu da Mass Motors o'sha kredit asosidagi to'lovlari haqida ma'lumot berib o'tilgan. Azgina pastroqqa tushamiz. Va pastroqqa tushsak, mana mana bitta aynan Gentra'ni. Hop. Qanaqangi kredit asosida narxlar haqida to'liq ma'lumot yozib qo'yilgan. Ya'ni ko'rib turganingizda kredit asosida olishingiz mumkin Ravon Gentra avtomobilni. Hop, boshlang'ich to'lovimiz 0%, ya'ni hech qanaqa boshlang'ich to'lovi yo'q. Ve oyiga 5591 rubldan 5 yıl müddet deb yozib qo'yibdilar. Yozib qo'yishibdi. Hop, kelaylik kalkulyatorda kirib hisoblab ko'ramiz shu narsani. Hop, birinchi demak. Kelaylik rubllar summasini bilib olamiz. Uning uchun hop, Google ga kirib rubl bilan, ya'ni hozirgi o'zbek so'mida kursi qanchaligini bilib olamiz. Birinchi 136 somu 55 tiyin, yani 136 somu 55 tiyin, 137 rub som deylik. 1 rublni 137 som deylik. Endi hop kiramiza. Demek 5 yil muddatga 5591 rubldan kalkulyatorda hisoblab ko'ramiz. Kelinglar sal ko'proq hisoblaymiz buni ham, ya'ni 5591 emas, 5600 rubldan hisoblaymiz va uni 137 somga ko'paytiramiz. Barobar 767200 som. Demek oylik to'lovimiz somda 767200 somdan to'g'ri kelyapti. Va uni 5 yil muddatga ko'paytiramiz, ya'ni 60 oyga. Hop, 60 oyga ko'paytiramiz. 46 million 32 ming som. Ya'ni obshiy to'lanadigan summamiz mana shu summaga aylanyapti. 46 million 32 ming som. Ya'ni 4600 dollarga ham aylanmayapti dollarda. Lekin 4600 dollarga bizda oshina bozorida ham eski bir 5 yillik Gentra avtomobilni ham to'g'risi 4600 dollarga bermaydi. Hop. Ya'ni teroda yana yozib qo'ygan ko'rayotganingizda 6 oydan 7 yil muddatga o'zingizlar xohlagan kredit muddatini o'zingizlar xohlagan asosda olasiz, ya'ni 6 oydan 7 yilgacha. Va hop, davomini o'qiydigan bo'lsak, o'zingizlarni eski avtomobillar bo'lsa, trading asosida, ya'ni o'zingizlarni eski avtomobillarni topshirib summasini chiqarib, qolgan summasini yana kredit asosida olishingiz mumkin. Hop, keyingi avtomobilni ko'rib ko'ramiz, qani ko'roqamiz. Keyingi avtomobilimiz Nexus 3 bo'lishi kerak. Hop, Nexus 3 ko'rib olaylik, qani. Uni muddatli to'lovi qanaqa? Hop, mana Nexus 3 avtomobilimiz. Hop, salondagi obshiy narxi 383300 rubl. Hop. Kreditini ko'ramiz, qani buni. Hop, mana demek bunda ham boshlang'ich to'lovimiz 0% va oylik to'lovimiz 6245 rubldan va 5 yil asos 5 yillik muddatga. Va buni ham ko'paytirib ko'ramiz. Qani 6300 rublga ko'paytiraylik 137 so'mga. Oylik to'lovimiz 863100 so'mdan to'g'ri kelyapti. Uni ko'paytiramiz 60 oyga 51 million 786000 ko'rib turganingizda. Ya'ni 5000 dollar atrofida. Shu avtomobilni ham 6 oydan 7 yilgacha
müddətli tələvdə xərit qılışınız mümkün. Şübhə saat avtosalon orqali. Asabingiz buzilayotgani aniq. Ushbu videoni ko'rib, kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldiringlar. Kommentariyani bosish kerak. Ushbu video ko'proq tarqalishi uchun albatta like bosib, do'stingizga podelitsa qo'yishni unutmanglar. Hop, keyingi avtomobilimiz, demak, Spark avtomobilimiz. Uni hop, avtosalondagi narxi 383.500 rubl. Adashmasam, bu ham Nexus 3 bilan bir xil ekan narxi. Mana Ravon R2 avtomobili. Hop, bunda ham boshlang'ich to'lovimiz yo'q. Ravon R2 mana yozib qo'yibdi. Ko'rib turganingizda, ya'ni bu Spark 6248 rubldan 5 yilga boshlang'ich to'lovimiz 0% oyiga 6248 rubldan. Kelinglar, buni ham 6300 qilib ko'paytiramiz va uni 137 so'mga ko'paytiramiz. Ushbu avtomobilimizni ham oyiga to'lovi 863100 dan, ya'ni Nexus 3 avtomobilimiz bilan bir xil ekan. Uni 60 oyga ko'paytirsak 51.786.000 so'm bo'ladi. Ya'ni 5000 dollar. Bizda mashina bozorida eng bir eski bir, hop, 2013-2014 Sparklarimiz 5000 dollar turibdi. Bu yangi avtomobilni 5 yillik muddatga mana shu summaga aylanyapti. Hop, mana yillik foizimiz ana yerda yozib qo'yishibdi. Godovoy 3.5% dan qo'yiladi. Bizda eng arzon avtosalondagi kreditlarimiz 11% eng arzoni, men biladigan kreditlarimizning eng arzoni 11%. Gadavoy, bu yerda 3.5% bor yo'g'i. Keyingi avtomobilimiz Cobalt R4, ko'rib turganingizdek. Ushbu avtomobilimizdan ham 3.5% yillik 7 yilgacha beriladi. Hop, mana yozib qo'yibdi, demak, Ravon R4 avtomobili. Boshlang'ich to'lov yo'q bunda ham. Va oyiga 5 yilga, oyiga 6463 rubldan. Hop, demak 6500 rubldan ko'paytiramiz 137 so'mdan 890500 so'm. Ya'ni oylik to'lovimiz so'mda 890500 so'mdan. Uni ko'paytiramiz 5 yilga, ya'ni 60 oyga. Hop, общий summamiz shunda 53.430.000 so'mdan aylanyapti. 5200 dollarlar atrofida bo'lar ekan. Shu avtomobillarni ko'rayotgan bo'lsangizlar, 6 oydan 7 yilgacha beriladi. Shu avtomobillarimiz. Xo'sh, do'stlar, ko'rib turganingizdek, fikr, mulohazalaringizni o'zingizlarning kommentariyada qoldirasiz albatta. O'zi bu yo'g'iga nima deyishgan ham hayronman. Kelinglar, bizani o'zimizdagi avtosalondagi narxlarni bitta ko'rib chiqaylik. Aytaman. Kirib to'g'rilab qo'ydim. Hop, Spark ko'rib turganingizdek, Elegant Plus 94.249.000 so'm. Ya'ni 9.5 ming dollar Spark avtomobilimiz. Spark. Hop, Chevrolet Lacetti 138.126.000 so'm. Elegant avtomatik korobka 4-chi paysamiz, ya'ni o'ng tarafda ko'rayotgan bo'lsangizlar, Lacetti'ning oxirida turibdi. 138.126 so'm. Ya'ni 14 ming dollar. Salkam 14 ming dollar. Bu yog'iga nima deyishga ham hayronman. O'zingizlarning fikrlaringizni albatta kommentariyada qoldirib qo'yasizlar. Qiziq bo'lsa, xo'p, Google ga kirib, Mass Motors deb pusk bersangizlar, ushbu salonni sayti chiqadi, mana birinchida chiqib turadi Mass Motors. Kirib, yana bemalol o'zingizlar qidirib, yana qiziq olsangizlar bo'ladi. Bitta ushbu avtomobil emas, boshqa avtomobillar ham bor. Ushbu avtosalonimizda 30tadan oshuv brend bor ekan. 100tadan oshuv modellarimiz bor, avtomobillar modellari, 100tadan oshuv avtomobil modellari bor. Faqat Ravon emas. Boshqa kompaniyani, ya'ni mana hozir ko'rsataman sizlarga. Hop, Hyundai. Ko'rib turganingizdek, Lada ham bor, Kia bor. Hop, mana Geely. Xitoy avtomobillarimiz ham bor. Mana Chevrolet.
Şu avtomobil modelini bilmadım. Yani ki ya farklı türde avtomobillerimize var. Kirib bemalol mana Skoda avtomobili yakında O'zbekistonga kirib keldi. Kirib bemalol ushbu saytdan ravonni qidirib, o'zingizlar topib yana qiziqib ko'rib olishingiz mumkin, do'stlar. Hop, kanalga obuna bo'lishingiz sizlardan chiqmasin. Like va podpiska bosib qo'yasizlar albatta, kommentariyada o'zingizlarning fikrlaringizni qoldirib. O'zbekistonga ham shunaqa kunlar kelib qoladi deb umid qilib qolamiz. Rahmat, sog' bo'lasizlar.